Salom bolalar, bugungi videomiz tekinga UC olishni o'rganamiz. Buning uchun biz Telegramga kirib olamiz. Telegramda X solo solo deb qidiramiz, solo. Mana shu bot chiqib keladi, qarab olinglar. Bosamiz. O'zbekiston bosamiz. Keyin bizga shunaqa yozib jo'natadi. Biz vazifalarni ko'rishni bosamiz. Ishga tushirish. Bu yerga bironta pochtalaring kirgizasizlar. Men bu akkauntga kirgizmaganim sababli narigi akkauntga o'tib olaman. Bola, mana bu akkauntga o'tib oldim. Bunda ro'yxatdan o'tilgan. Открыть bosasizlar. Shunaqa bo'lim chiqib keladi. Sizlarda mana bu tanga yashil 10 ta ko'rsatadi. Sizlar bosh sahifaga o'tib, bu yerdagi mana bu o'yinlarga o'tib, o'yinlarni o'ynab tangalarni kuchaytirishlaring mumkin, ko'paytirishlaring mumkin. Bu yerga do'st taklif qilishlaring mumkin. Har bitta do'stga 5 ta tangadan beriladi. Tanga yig'ilgandan keyin bu pastroqqa tushsanglar 85 ta orblarga 60 UC, 380 ta orblarga 325 UC beriladi. Buni to'ldirib bemalol UC'larni olishlaring mumkin. Bu 100% ishonarli. Bot chiqmasa, bot Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanal YouTube silkasida.